Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli Xonqiz o'z YouTube kanalimiz a'zolari, hamda kanalimiz mehmonlari, barcha-barchalaringa Eid Qurbon hayiti muborak bo'lsin deymiz va Xonqiz qishlog'i tungi manzaralari tomon sizlarni chorlab qolaman. Va kadr ortida, ekranlarning ortida men Nazirov Jahongir, Xonqiz YouTube kanali ijodkorim. Yangi loyihaga, yangi tashabbusga qo'l urmoqchimiz. Bu tashabbus to'g'risida birinchi videoda gapirib o'tib ketganman va ikkinchi videoda xuddi o'shani davomi sifatida Xonqiz degan yozuvdan boshlab keyingi navbatdagi chegaradagi Xonqiz degan yozuvgacha bo'lgan hududni chiroyli qilib yorug'lashtirish, ya'ni ko'cha chiroqlari plafon o'rnatib yorug'lashtirish taklifini bildirib, shuni hech qanday mablag' o'zimizdan sarf qilmasdan davlat tomonidan yaratib berilgan imkoniyatdan foydalanib, open budget, ya'ni ochiq budget dasturida yutib olish, o'shanda qatnashib, shu tashabbusni tashabbusim bilan qatnashib turib, hammamiz, hamma butun qishloq birdamlikda mana shu loyihani ko'proq ovoz yig'ib yutib olsak, shuni amalga oshirsak degan narsani barcha-barchaga aytib, ko'pchilikni boxabar qilib qo'ymoqchiman. Va mana shu joydan boshlab Xonqiz zinakdan boshlab, mana Xonqiz zinakka yetib keldik, mana ko'rib olishlar mumkin. Xonqiz zinakdan boshlab nechta stalba bor hisoblaymiz? Bitta o'tib ketdi, Xonqiz zinak to'g'risida bor ekan. Unga ham mayli. Bitta. Demak, stalbalar ikkita. Ko'rolmay qolsam aytvoringlar, mana joyda istalbani ko'rmadingiz deb. O'ng tomon yoki chap tomondagi istalbalar hisoblaymiz. Mana shu joyda istalba bo'lishi mumkin. Lekin men ko'rmayapman. Istalbalarga ko'zim tushmayapti. Bu yerda 2 dona ekan. Mashhurdagi bitta istalba bilan ham o'rnatib qo'yish kerak. 4 ta mashatgacha, demak yettita aholi boshlangan joyda burchiydi. Yettita, sakkizta, to'qqizta. Chap tomondagi 15 ta, yana chap tomonda 16 ta, 17 ta, 18 ta, 19 ta, 20 ta o'ng tomon, 21 chap tomon, 22, 23. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Thank you.
37 38 39 40 41 42 sitafor tutulmuştu. 47 bir iki tam aldın ya videoda sana geldi mi çünkü bu 48 49 meydan doldular 50 51 bana yiyeyim kaşarla bulurken 52 53 zinak geçe 53'te bo'lyapti mana shu zinak geçe 10 zinak geçe 53'te bo'lyapti mayli 54 55 56 57 58 ne hisoblab qo'yaveraylik 59 60'ta deylik 60'ta 61 62 63 63 65 66 67 68 69 70 70 70 de değilim bana maşet geçe bu dolar çekeyim 70 de bu sokona geçen 70'te çıkıyordu. Yetmişte çırak gerek bularken. Bu daşti basti çırağlar görüyorsam bu da şey yenge intensif bağlar var ki daşla uzlaştırken o şey çırağları yorulduk maçlı geçe şu yaptı. Biz yani kursatış yadı. O başka kışlağı degiler, başka cahı degiler. O çırağlar görüyorsunlar mı? Bana şey, Hankız degen abad kışlağı var. Bir. Havas kılaman yollarda yürüp, yoruk, keç beydem. Değişler için barçamız bir geliydi, birden bulup hareket kılışımız geliydi. Bu açık bütçet layıkası da kim köprü oğuz yığı olsa, bu şey layıkı ya pul azratladı. Bilmeyenler için aytıp koyayım. Open budget ya ki açık budget deyip yazsız. Openbudget.uz deyip yazsız. İnternette çıkar. Benim alal malumat alışıyız mümkün bo'ladi o'sha saytda o'zidan. Ve mana şu loyihani amalga oshirsak, xudo xohlasa, hisob kitoblarda hozir sizga tushuntiraman. Kecha 4 ta
kafe yetakçileri bunu masjidimizde yordam berib şette karışıp yürgen paytımızda özümüz çemde oylaşıp görüp bütün bir kışlakka nafte gidiyon kışlak için faydalı bo'ladigan bitta mahallaga yoki bitta ko'chaga emas bütün kışlakka faydası tegadigan narsani amalga oshirib olsak shuni shunda hamma butun qishloq bir bo'lib qatnashsak va yutsak degan taklif tushgan edi va shu taklif bo'yicha hozir sizlar bilan birgalikda yurib chiqdik. Endi hisob kitobga o'tadigan bo'lsak. Hisob kitob qanday bo'ladi? Hisob kitob 1 milliard so'mlik loyiha kiritadigan bo'lsak 550 ming so'mdan har bitta plafonda o'rnatilishi va kabeli, xizmati, o'sha chiroqni o'zi hamma yo'g'i ichida 550 ming so'mdan tushyapti. Va hisob kitob qilib ko'rsak, 1.5 ming dona chiroq o'rnatilar ekan qishlog'imizga agar yutib olsak. Hozir ko'rdilaring 108 ta uy 70 ta 200 ta ham deylik 200 ta chiroq faqatgina katta yo'lda o'ziga ketib qoladi. 200 ta chiroq faqatgina katta yo'lda o'ziga, ya'ni Farg'ona Xongiz Qo'rg'ontepa yo'li bor-ku, xuddi o'sha katta yo'lda o'ziga Xongizdanakdan beriga Xongizdanakgacha va Metanni tepasidagi musor obodonlashtirishga qarashli o'sha axlat tashlanadigan joygacha joydan Oltaroq tumani tomonga qarab ketishda Oqtosh mozor buvagacha bo'lgan joyga demak 200 ta ketadi deb hisoblaylik. Qolgan 1300 tasini nima qilamiz degan savol bo'lsa, har bitta mahallalar kesimida ko'chalar mavjud. Xuddi o'sha ko'chalarda uzunligiga qarab va chirog'i bor yo'qligiga qarab turib taqsimot qilib chiqamiz degan qarorga keldik. Ko'chalarda uzunligiga va chirog'i bormi o'zi yo'qligiga qarab turib taqsimot qilib chiqamiz degan qarorga keldik. Endi 550 ming so'mdan emas, ozgina ko'proqdan, ya'ni 700 mingdanmi 600 mingdan tushadigani bo'lishi mumkin. Bu relasi bilan, ya'ni ertalab o'zi o'chib qoladi, kech payt yonib qoladi. Mana Do'stlik ko'chasiga qarab tushib ketyapmiz. Bu joyda plafonlar bor. Endi ular o'zlari harakat qilib qo'yishganmi yoki bir qaysidir tashkilot qo'yib berganmi? Ularni shotchini olganmi, olmaganmi noma'lum. Noma'lum, lekin butun qishloqqa shuni qilmoqchimiz. Shunga agar bir bo'lsak, xudo xohlasa birgalikda uddalaymiz degan umiddamiz. Bu mana qarang, yorug' turibdi. Hozir mana chiroqimni o'chirib olsam ham bemalol ko'rib bu tomonda ham emas, narigi tomonda ayniqsa yorug'. U maktab yo'lidan kesishgandan narigi tomonlar yorug'. Havas qilasiz-da xullas, ko'chalarda yorug'likka havas qilasiz xullas. Xuddi mana shunaqa chiroqlar har bitta ko'chada bo'lishini istab bunaqa lampa chiroq emas, u narigindaqa plafon. Ya'ni ko'cha yoritgichi, haqiqiy ko'cha yoritgichi ikkitaligini. Xuddi mana shundan 1.5 mingta kelar ekan. Agar ochiq byudjet dasturda yutib olsak, mana endi mana shu chiroqimizni o'chirib qo'ysak bo'laveradi, chunki chiroq bor. Ochiq byudjet, open byudjet dasturida yutib olishimiz mumkin. Hammamiz birdan bo'lsak. Nimadagi kuyib qoldi, ikkinchi salvadagi. Xo'p. Xullas, buning uchun hammamiz birlashishimiz kerak. Butun qishloq mani ko'chamgachi yo mani ishintayinga kelmasa kerak degan ma'noda emas. Haqiqatdan bu qishlog'imiz uchun kerakli narsa deb harakat qilishimiz kerakda. Chunki bu narsani o'zidan o'zi kelib birov qilib bermaydi-da, birodarlar. O'zimiz harakat qilishimiz kerak. O'zimiz hamki mana davlatimiz imkoniyat yaratib qo'yibdi. Open budget, ya'ni ochiq budget, tashabbusli budget degan narsani
ishlab chiqib qo'yibdi. Bitta telefon raqamiga SMS jo'natiladi, o'sha kelgan kodda aytib kiritilsa, Open budget 3700 dan kelgan SMS dagi oltitalik kodni kiritilsa, ovoz bergan hisoblanadi. Buning uchun ko'plab yoshlar kerak bo'ladi, volontyorlar, volontyor yoshlar bu nimani biladigan internetda, telefonda, Android tizimini, iOS tizimini, umuman internetda, telefonda o'ynashni biladigan yoshlar kerak bo'ladi ovoz yig'ishga. Va bunda 18 yoshdan yoshi kattalar ishtirok etishi mumkin, xolos ovoz yig'ish jarayonida ham shu tomoni bor. Butun qishloq bir bo'lsak, mana hamma ko'chalar mana shu ko'chaga o'xshab yorug' bo'ladi, birodarlar. Iltimos, shunga e'tiborli bo'laylik. Mana buni itlar ham atladi yuribdi, mana mazza qilib yuribdi. Nimaga? Bular o'zimizni mana shu ko'chaning itlari. Chunki yorug'da yuribdi. Yorug' bo'lgandan keyin jinoyatchilik kamayadi. Har xil naqa yirtqich hayvonlar kemaydi ekan. Yorug' bo'lsa, mana chiroqmi, yoqmi, pensiya chiqib qoldi. Qani mana yorug'da yurgan shu manatlar, mana qorong'i. Osma orqa tomonini ham ko'rsataman sizlarga mana. Istemur ko'chasimikan, Sohibqiron Temur ko'chasi bo'lish kerak bu tomon. Mana ichi. Sizlarga ko'rsataman mana bunisi. Sizlar ko'rib turgan joy mana Do'stlik ko'chasi, mana yorug' turibdi mansa. Mana shu ko'chaga havasim kelib, shunaqa qilaylik demoqchiman. Buningga o'xshagan ko'chalarimiz hammasi deyarli shunaqada shu ko'chalarni yorug'lashtirish uchun Open budjetda mana stalbalarimiz bor, beton tayanchlar, yog'och tayanchlar, stalbalar bor, qanaqa bo'lsa ham bor-da, xudoga shukr. Yana bitta yaxshi tomoni borki, bu mana shu joydan plafon bor deb svetni o'chirmasliklar ham mumkin-da, yo'ldan odam o'tib birotasi ko'rib qoladi deb. Bir xorijliklar yo bir posolstvo bir elchilikda ishlaydiganlar o'tib qolishi mumkin deb o'chirmasligi mumkin chiroqlar. Mana shu ko'chalar ham yorug' bo'ladi-da xullas. Buning uchun hammamiz baravar harakat qilishimiz kerak. Men o'sha loyihani kiritmoqchiman va har bitta mahalladagi har bitta ko'chaning nomini yozib qo'yamiz o'sha yerga. Sadoqat ko'chasi deb, soy bo'yi 1, soy bo'yi 2 ko'chasini deb yozib qo'yamiz. Mana bu ko'chani asfaltiga hamma havas qilsa arziydi, lekin chirog'i yo'q. Chiroq yo'q mana. Farani uzoq yoritadigan dannini yoqib olib, keyin yurasdi. Masjid maktabda asosiy yo'li. Maktabga boriladigan yo'l. Tasavvur qilyapsizmi, masjiddan to'garakka yo bir sport musobaqasi yo to'garaklar, sport to'garaklari yo o'qish to'garaklari bor, repetitorga borish ishlari bor yoshlarda. Borib kelayotganda xotirjam, yorug'da borib kelish uchun albatta bu narsani tashkillab qo'yishimiz kerak. Ro'parada plafonda turgan narsa o'sha saylov bo'yicha maktab uchastkaga bo'lganda o'shanda majburlab yurib mashinani qo'ydirish kerak. Plafon. Lekin bu ancha ma'nadan Vizitskiy ham eskirgan. Mana maktabning ko'chasi. Xonqiz tinchligi ko'chasi. Qalay? Yoqyaptimi shu qorong'ilik? Mana yorug'di, qani yo'q yorug'. Bundan ham yorug' bo'ladi o'sha Do'stlik ko'chasiga o'xshagan yorug' bo'ladi, xudo xohlasa. Ko'chalarimiz. Faqat bu joy emas, o'sha Tepan chek ko'chaning eng oxirgi ko'chasi bor-ku. Kollejda u tomoniga yangi bo'lib berilgan yerlar. O'sha tomondan boshlab to Bunyodkor, Terezor, Yashnobod, Terezorda maydon bilan chegaradosh, yangi yo'l bilan chegaradosh ko'chalari bor-ku. Xuddi o'sha joygacha xudo xohlasa amalga oshiramiz. Buni faqat birdamlik bo'lishimiz kerak-da, baravar harakat qilishimiz kerak, hurmatli birodarlar. Hurmatli hamyurtlar. Men o'zimni ko'chamni asfalt qilishim kerak, yo bo'lmasa men yuradigan yo'lim yorug' bo'lish kerak degan maqsadda bas. Juda ham ko'p narsalar shunga bog'liq. Mana shu ko'chalarda biror dona ko'chada chiroq yo'q. Ko'chada chiroq bo'lsa, ancha fayz kiradi qishlog'imizga.
obodligi bilinadi. Undan tashqari, aytayapman-ku, jinoyatchilikda oldi olinadi. O'g'irlik, bir birovning molini olib ketish yoki boshqa qilish holatlari anchagina kamayadi. Va undan tashqari oilaviy ajrimlar ham kamayadi. Nima deyish mumkin? Hozir mana misol uchun oddiy ahli ayolimizni bir ehtiyot qilish uchun ham shu narsa kerak. Oddiy shu qishloq sharoitida uchraydigan narsa. Bitta yosh qiz oldiga sevgan yigit kelyapti deylik. Ha? Qayerda uchrashadi? Ko'chada, qorong'i joyda. Mana bunaqa qorong'i joyda, qorong'i. Endi shu joylar yorug' bo'lsa, yorug'da uchrashadi, uchrashmaydi. Oddigina chiroqni orqasidan bir nechta oilaviy ajrimlarni ham oldi olinishi mumkin. Undan tashqari Ramazon oyida umuman Ramazon oyi bo'lmagan oylarda ham namoz o'qish uchun yoki Ramazon oyida taroveh o'qish uchun chiqayotgan ibodat qilmoqchi bo'lgan ham qishloqlarimiz bemalol yorug'da yurib chiqib ketadi. Buni menimcha yomon jihati yo'q. Yana nima deysizlar sizlar? Shular to'g'risida kommentariyada albatta yozib qoldinglar va albatta 5 kundan keyin bu taklifni kiritishimiz kerak bo'ladi va taklif kiritilgandan keyin albatta buni amalga oshirish uchun ko'pchilik kerak bo'ladi. Ko'pchiliklashib xuddi yirtqichni qishlog'imizdan quvib yuborganimizdagi endi qaytib yaqinlashmasligi uchun yorug' tashlashimiz kerak-da, ko'chalarimizni yorug' qilishimiz kerak. Yorug' ko'chalar bo'lish uchun mana bunaqa mana qarang, ko'cha yorug' bo'lish. Nurobod ko'chasi. Nomni qarang, Nurobod. Nurlar yog'ilib turish kerak. Nurli bo'lganligi uchun obod bo'lgan va nur borligi uchun obod bo'lgan ko'cha degan ma'noni bildiradigan ko'chaning qorong'iligini ko'rasiz hozir. Mana o'sha ko'chaga o'tib olay, ko'rasiz. Chiroqni o'chir. Qorong'iligini qani? Oxirigacha qorong'i mana. Shu ko'chalarimiz yorug' bo'lsa, ha? Kechpayt bir aylangani chiqyapti oilaviy, yo bir boshqa masalada ko'chaga chiqyapti, texnikada piyoda chiqyapti, mana qorong'iligini qarang shu ko'chalarimiz. Albatta buning uchun butun qishlog'imizdagi nima deydi, o'zini obro'yiga ega bir qaysidir tashkilotda yoki qaysidir bir muassasada rahbar bo'lib ishlayotgan insonlardan yoki oddiy xodim bo'lib ishlayotgan insonlardan ham iltimos qilishimiz kerak-da buni. Ya'ni o'sha joyda kuchidan ham foydalanish kerak. Misol uchun oddiy bitta misol uchun misol qilib keltiray. Mexanika zavodida ishlaydigan odam bo'lsa qishlog'imizda mexanika zavodidagi hamma mana ko'cha men chiroqni o'chirdim xolos. Chiroqni o'chirdim xolos. Mexanika zavodida ishlaydigan barcha xodimlarda telefon raqami orqali hammasidan ovozini o'sha odam olib berish kerak. Chunki men borib yoki boshqa bir inson borib shunga ovoz yig'yapmiz ko'chani nima chiroqlashtirishga desa, ayo, kimsan sen? Mani telefonimdan pul o'g'irlab qo'yishing mumkin, plastik kartamdan pul o'g'irlab qo'yishing mumkin deb noto'g'ri tushunishi mumkin. Ha, o'zimizni qishloq mana shu Nurobodda asfalt uchun ovoz yig'ganimizda Nurobodiklar ovoz berishga yo'q, meni aralashtirma deyishdi-yu, hattoki misol uchun. Shuning uchun albatta, misol uchun tumanda gaz idorasida ishlaydigan xodimlar bo'lishi mumkin. Qishloq bo'yicha viloyat gaz ta'minot korxonasida ishlaydigan rahbar xodimlar bo'lishi mumkin. O'shalardan ham iltimos qilib qolamiz shu ko'cha chiroqlarini yoritish uchun o'sha idorada ishlaydigan xodimlarni telefon raqamidan ovoz yig'ishda yordam berib berishsa ozgina.
Endi oddiy hech qatta ishlamaydigan odam ham bizga yordam berishi mumkin. Mumkin. Qanday? Bitta oila, xon qizli oila, misol uchun, oila. Xotini, ayoli Chimyondan tushgan yoki Langardan yoki Konna yoki Qo'rg'ontepadan xon qizga kelin bo'lib tushgan. Va ikkita qaynog'asi, ikkita qayin singlisi yoki qaynopasi bor. O'shalarda oilasidagi telefon raqamlarini ham ovozini yig'ib berishda yordam berish kerak-da. Har bitta oila 100 ta, 200 ta ovoz yig'ib berishi mumkin. Shunaqa qilib harakat qilish kerak-da. Men hozir keyingi videolarda bu tashabbusimiz agar tasdiqlanadigan bo'lsa, tuman moliya bo'limi tomonidan tasdiqlanadigan bo'lsa, albatta keyingi videolarda men qanday ovoz berish mumkin va Open Budget dasturida ko'plab tashabbuslar kiritib, juda ko'p ovoz yig'ib, lekin afsus nadomatda yuta olmagan bo'lsa ham tajribasi bor insonlar bor. O'sha insonlar bilan suhbat qilib, qanday yutish mumkin, qanday ovozni ko'paytirish mumkin, bular to'g'risida suhbat ham qilamiz, xudo xohlasa. Lekin eng asosiysi bu birdamlik va to'g'ri tushunish. Hozir firibgarlik ko'payib ketgan, plastik kartadan pul o'g'irlash bo'yicha-da. Lekin bitta narsani tushuning, plastik kartangizdagi betidagi 16 talik raqami bor-ku, uni bilgani bilan sizni plastik kartangizdan pul o'g'irlay olmaydi. Qachonki sizni telefon raqamingiz yoki 16 talik raqamni bilgandan keyin sizga xabarnoma jo'natsa, telefoningizga SMS kod kelsa, o'shani aytsangiz, keyin puli yo'q bo'lib qolishi mumkin. Lekin 37.00 ya'ni mygov.uz'dan ham o'shandan keladi, yoshlar daftaridan ham o'shandan keladi, Open Budget dasturidan ham o'shandan keladi. Xuddi o'sha 37.00 dan keyin SMSdagi 16 talik kodni aytilsa, ovoz berish aytilgandan keyin, kiritilgandan keyin kod kiritilib, tasdiqlanib, ovoz muvaffaqiyatli ovoz berdingiz degan yozuv chiqib, galochka, ya'ni qushcha shunday chiqib qolgandan keyin bu ovoz berish hisobga o'tiladi. Bir dona ovoz hisobga o'tiladi. Mana o'sha Nurobod ko'chasi. Siz bilgan va siz tanigan. Qorong'ira. Bu ko'chani yorug'lashtirishimiz uchun umuman hamma ko'chalarni yorug'lashtirishimiz uchun albatta birlashishimiz kerak. Bu chek ko'chadagi Mevazor ko'chasi bo'ladimi? Gulbog' ko'chasi bo'ladimi? Bog'dor ko'chasi bo'ladimi? Hammamiz birdan bo'lib harakat qilishimiz kerak. Yoki Xonqiz mufiga qarashli bo'lgan bir Oqoltin ko'chasi bo'lishi mumkin. Soy bo'yi ko'chasi bo'lsa, Soy bo'yi 2 ko'chasi bo'lishi mumkin. Sadoqat ko'chasi bo'lishi mumkin. Obod yurt ko'chasi bo'lishi mumkin, boy mahalladagi. O'sha ko'chalardagilarda ham hissasi qo'shilishi kerak. O'sha ko'chalarga ham o'sha chiroq yetib boradi. Ishoninglar, yetib boradi. Buning uchun faqat yutib olishimiz kerak shuni. Tuman bo'yicha bo'lgan musobaqada yutib olishimiz kerak. Oqbilol qattiq harakat qilib, butun qishloq bitta ko'cha uchun harakat qilyapti. Biz endi butun qishloq bitta ko'cha uchun emas, butun qishloq butun qishloq uchun harakat qilaylik, shuni yutib olaylik birodarlar. Iltimos, shunda faol ishtirok etaylik. Eng eski ko'chalarimiz O'zbekiston, Soy bo'yi ko'chalarida ham hattoki ko'cha chiroqlari o'rnatilmaganda mana birorta chiroq o'rnatilmagan ko'cha. Uzumzor, Terezor ko'chasi bo'ladimi yoki Oqoltin MFE hududidagi Oqoltin ko'chasi bo'ladimi? Undan tashqari orqada yana Bog'dor ko'chasi bor, Sharq ko'chasi bor. O'sha ko'chalar qaysi ko'cha bo'lishdan qatnasa hammasiga yetib boradi, xudo xohlasa. 1.5 mingta bu hazil emas, 1.5 mingta talaba o'sha plafon o'rnatilib, xizmati yo'q, hamma yo'g'i ichida o'rnatilyapti-da, tushunyapsizmi? Oson. Bizi qo'limizga shunday qurolni berib qo'ygan, shundan foydalandiyapti. Biz hammamiz birdan bo'lib ovoz berib, tashabbusli budjetga shu tashabbusni kiritib, birdan bo'lib harakat qilib, ovoz yig'ib, butun tuman bo'yicha, viloyat bo'yicha kerak bo'lsa ovoz yig'ib olishimiz mumkin-da. Nechta xonadon bo'lsa, o'shancha xonadonda nechta oilada a'zo bo'lsa, misol uchun bitta xonadonda er-xotin va 3 ta farzand bo'ladigan bo'lsa, o'rtacha 5 tami
kamida 3 ta telefon bor. Katta farzandda va erida va xotinida telefon bor. Da 3 ta ovoz bor o'zi. Endi katta farzandni gruppadoshlari bo'lishi mumkin. Kollejda yo litseyda yo bir universitetda bir o'qiydigan yoki qachonlardir birga o'qigan kursdoshlari bo'lishi mumkin. O'shalardan ham foydalanishimiz mumkin. O'shalardan ham ovoz yig'ib, xullas 150 ta ovoz yig'ib berish mumkin-da har bitta xonadon. Taxminan 4000 ga yaqin xonadon, 5000 ta xonadon bor. 10000 tadan ortiq oila bor qishlog'imizda. Nahotki endi birlashib bizdan aholisi kam bo'lgan Oqbuloq qishlog'ichalik kuchga ega bo'lmasa, birlashib turib shu ovoz berish jarayonida yutib olmasak. Men ishonaman, shuni birlashsak, buni yutib olamiz. Harakat qilsak bo'ladi, birodarlar. Bu o'zimizga bog'liq. Xorijdagi birodarlardan, homiylardan, tadbirkorlardan homiylik kutib, pul kutib, mana shu talabalarimizga chiroq o'rnatishimiz kerak, deyotganimiz yo'q biz. Davlat tomonidan qilib berilmadi. Faqat buning uchun bizning tashabbusimiz haqiqatan to'g'ri tashabbus ekanligini va bu ko'pchilik uchun kerakli tashabbus ekanligini isbotlab qo'yishimiz kerak. Bu isbotlash ovoz berish jarayonida, ya'ni ochiq byudjet portali orqali, dasturi orqali, sayt orqali ovoz berish jarayonida ma'lum bo'ladi. Barchalaringizga Eid Qurbon hayiti muborak bo'lsin va mana shu masalani ham bir dilda esdan chiqarmasdan saqlab qolinglarki, har bitta ko'chani aytayapman, qishlog'imizdagi har bitta mahallaga, har bitta ko'chaga o'sha chiroqlar yetib boradi. Chunki 1.5 mingta chiroq kelar ekan, o'sha 1 milliard so'mlik loyiha yutib oladigan bo'lsak, birinchi navbatda asosiy ko'chalarimiz, ya'ni Farg'onadan kelishdagi Xong'iz zinakdan Qo'rg'ontepani maydon mahallasi boshlanganga qadar, ya'ni chiroqli, nurli ko'chalar boshlanganga qadar bo'lgan joyda chiroyli qilib qo'yishimiz mumkin va undan tashqari Chimyon tomonidan kelishda Axlatxonadan to Oqtosh mozor bo'yigacha bo'lgan hududni chiroyli qilib qo'yishimiz mumkin. Mana O'zbekiston ko'chasidan bayog'i senter hududda dekoratsiya uchun yorug'lik bor. Va endi xuddi shu senterdan ozgina ichkariga kirsak, bu bitta batta emas, hamma joyda shu ahvol. Hamma joyda shu ahvol. Ozgina ichkariga kirsak mana O'zbekiston ko'chasi. Yorug'ligini qaranglar. Hammamiz harakat qilsak, yutib olishimiz mumkin. Va yutamiz ham xudo xohlasa. Bunga ishonaman. Sizlar bilan Xonqiz o'z YouTube kanali ijodkori Nazirov Jahongir bo'ldi. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Salomat bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Sog' bo'linglar, musofirdagi birodarlar, salomat bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Sizlar hali oilalaringiz bag'riga eson-omon sog'-salomat ko'pgina pullar ishlab qaytib kelishlaringiz kerak. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.